Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohiddin. Bugungi videomiz sotiladigan 5 ta sus ko'p sigirlarimiz, bolalar yangilaridan. Shularning ahnavosini aytib o'tiladi. Videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga chorshanba sanamiz. 21 dekabr 2022-yil, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Toshkent ko'chasi. O'zi yaqinda telefonlashib kelaverasizlar, ko'rib turgan nomerlarni oxirida o'zaga aytib o'tiladi. Mollarni tashqariga chiqib yorug'dan aniq qilib ma'lumotlarni so'rab o'tiladi. Oxirigacha kuzatib borsanglar, hozirgina sog'ib kesib beramiz, ma'lumotni yetkazib o'tamiz. Qana bo'lsam boshladik. 5 ta sutli ko'p sigir deganlarga xillaridan hammasini bemalol savdolashib olaverasizlar. 2 ta zo'ridan deganlarga shulardan aka shorti deganlar. Qana bo'lsam boshladik. Mana tashlab chiqishda boshladik. Birinchi bo'lib katta sigirdan boshladik, birinchi eng kattasidan. Bolasi nima bo'lsa ekan? Bolasi zo'r ekan, lekin bolasi nima bo'lsidan o'zimiz olib, o'zimiz mesni olib boradilar-da. Eski oldi, oldingi katta olib boradilardan. Bolasi necha kunlik bo'ldi? Bolasi aka 16 kunlik bo'ldi. 16 kunlik bolani dadil berdi. Bolasi endi rangi hozircha shved, chiroyli. Bola ham kuchli, narsa ham kuchli. Nechinchi bolasi? 3-chi aka. Yuragi 8-chi. 8-chi. Yondek bolasi 3-chi bolasi, yuragi 8 yurak. Yurishini yaxshilab ko'ramiz. Moldi. Sutchi bil. 15 ta suti bor aka. 15 litr sut beryapti. 15 litr sut, 3-chi bolasi ras ochilgan paytda, xohlasa moldi yuvoshligi, yebichi, hamma yozori. Ayb yo'q. Sinov olish so'radi mana, bu ko'rib turibsizlar bo'yini balandligini, yuz tushini ham ko'rib turibsizlar. Katta mol. Katta mol, shivozlariga katta mollardan mana. Chi 8 kurak deyildi. Molda ayb yo'q, hamma yo'q joyda yuz tushini ko'rib turibsizlar mana. Buni yaqin qilib aytavering, buni nechi? Bu suvni savol ko'rsataydi. Odam tanlamaydi? Yo'q, ayol kishi, erkak kishi. Umuman odam tanlamaydi. Hozir savol beramiz. Ko'rib turibsizlar, kallalari ham mana katta. Bizi kichkina mol emas, bolani ham shuncha katta berilgan, bola ham zo'r beribdi, lekin bolasi kuchli. To'g'risi. Ko'p to'g'ri. Yumshali, yumshoq. Ha, vaqti. O'ta ham. Bo'ladi, ko'p to'g'ri. Ko'ralaylar, nambar bir xildish ko'radi. Mana ko'rib turibsizlar, o'zi turgan joyda sog'ib ko'rsatyapmiz, ozgina ozginadan. Pulini yaqin qilib aytavering, kelsin. 18 ta kam bor. 18 million. 18 million kam bor. Dastarkan ham bor? Bor, vodiy bo'ylab dastarkan beramiz. Vodiy bo'ylab dastarkan aytilganlar narxlar ichida hammasida bor, dastarkan aytiladi. Mollar. Lekin bolasi o'zi to'laydi molni. Molni haqiqatda bolasi kuchli. Uzoqlarga ham kelishlar dastarkan. Kelishamiz, kelishamiz. Bolasini yaxshilab ko'rsatib qo'ysak, ko'rib turibsizlar, bolalar ham kuchli, haqiqatda. Baxsalarni katta namoz bo'ladi, bu xolasi zo'r. Bolani o'zi to'laydi. Bolasi to'laydi imonatlardan. Kuchli mol lekin. Bolani yaxshi beribdi. Kelishtirib orzon qilib bela 18 million so'm kam bor. Mana ma'lumotlarini men yetkazib o'tdik, kam ko'rsang so'ra bila olasizlar, lekin kuchli mol olib boradi deganlarga bolasi endi rangi o'zishib ketdi, to'g'risi. Urug'da bolasi ham. Bolasi ham haqiqatda kuchli ekan. Navbatdagi ikkinchi sigirimiz, bu ham hozir katta molni yondagi, ozgina kichikrog'i. Bu ham kuchli mol ekan. Bolasi nima bo'lsa-kan? Bolasi nima bo'lsa, o'zimizni mesning qora bo'l sigirlardan oyoqida, yilini oqida, yilini oqida. Nechinchi bolasi bolasi? 3-chi bolasi. Buning ham yuragi 8-ta. Yuragi 8 yurak, yondek bolasi 3-chi bolasi. Chiroyli mol ekan, lekin bu tekis. Bu sut yog'i zo'r ekan mol. Bu ham sut ko'p, ha? Ha, 15 ta suti bor molda. 15 litr sut. 3-chi bolasi, yuragi 8 yurak. Bolasi necha kunlik bo'ldi? Bolasi aka 8 kunlik bo'ldi. 8 kunlik bo'lgan, ha? Hozir yozing, ko'p so'rayman. Bolasi ko'p so'rayman. Bolasi. Bir xil ishlaydi. To'rlar. Tanlamaydi. Erkak kishi, ayol kishi tanlamaydi deyapti. To'rlasidan bir xilda chiqadi. Endi bo'yi buniki o'sha 130 atrofida chiqadi. Hozir lekin katta mol edi. 130 atrofida chiqib qolsa kerak bu. Chiroyli mol ekan lekin. Yuragi 8-ta. 3-chi bolasi, bolasi ham, menasi ham qop-qora. Chiroyli sigir ekan. Buni ham pulini yaqin qilib aytavering. Kelishtirib. 17,5 kam bor. Kam bor. 17,5 million so'm kam bor. Telefon qilaverasizlar. Kelishtirib beriladi. Omas sutga maza qiladi olgan. Sut ko'pidan, ha? Tekkiz mol ekan lekin janavar. Yurishini ko'rib turibsizlar. Yurishida ham, ko'rinishida ham xolasa nuqsoni yo'q. Telefon qilaverasizlar orqalar ham mana keng. Bolasi ham o'zi oyoq qo'l uzun. Yaxshi namoz bo'ladi bolasi ham mana. Oddiy mol emas, yaxshigina sifati zo'r bo'ladi. Xolasa kelishtirib beriladi, sifati zo'r sigir deganlarga men chiroyliroq ekan, yelinlarni yaqinda ko'rsatib qo'ysam, esimdan chiqib qolibdi yelinni ko'rsatish yonida. Sutlari ham uzun-uzun ko'rinibdi. To'g'risi. Molda ayb yo'q deydi, telefon qilaverasizlar, kelishtirib beringlar. 17 deydi, 17 ham. 17 yarim kam bor. Bu ham zo'r ekan. Navbatdagi 3-chi sigirimiz. Uni ham bolasi dadil ekan lekin. Novosi. Uni ham bolasi novosidan. Hozirgina kichikroq sigir endi bu, lekin bolasi zo'r ekan, janob.
Bolasi nechi kunlik bo'ldi? Bolasi 8 kunlik. 8 kunlik bo'lgan. Bolasi 8 kunlik. Nechinchi bolasi? 2-chi. 2-chi bolasi. Kuragi 8 ta emasmi? 6 kurak. Kuragi 6 kurak, yondagi bolasi 2-chi bolasi. Bolasi lekin buniki ham shvet ekan. Chiroqli mola beribdi lekin. Polvon ekan. 8 kunlik bo'lgan bo'lsa bola ham dadil ko'rsatdi. Haqiqatda. Bu hozirgi nozigina pastroq etib boshlayman. Men nozigina pastroq lekin. Kuragi 6 kurak yoshidan deganlarga yoshidan. Ne yaptı olası yiyip içse salamlığı, hami yok. Ekepte salamlığı. Hayb yok ha mı oldu? Yok eke, erke, ayol. Bu adam tellen yine. Bu kip sağolun. Yuvah yumuşak eken lakin. Zor var şey. Sağol işte tez eken lakin. Sosyalar ne görsün? Sosyalar ne uzun uzun. Yelen o kadar. Töylesinden bir kılda çıkart değildi. Hani vardan hem görünüş yelenleri. Şarlı eken lakin bu ya. Sütü kanca. Ne litre sütü bu? 10 litre eken. 10 litre sütü. 10 litre süt. Bolasi novasidan deganlarga chiroqli sigir, bolasi zo'ridan. Buni ham yaqin qilib kelishtirib aytavering. 14 million kam bor. 14 million so'm bo'lib aytildi. Telefon qilib olasizlar, kelishtirib beriladi. To'g'risi bolasi to'lab ketadigan variantlarda bolasi. To'g'risi ancha-muncha mol bunaqa mol bola bera olmaydi. Oyoq qo'llarini ko'rsatlayin. Polvon. Urib qo'shaydi janob. Shvet. Yaxshi novos bo'ladi shu bolasi ham. Kuchli novos bo'ladi. Kelishtirib beriladi, telefon qilib olasizlar. Menimcha ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Telefon qilib so'ra olasizlar, lekin kuchli bo'lasiz deganlarga yaxshi novos bo'ladi bo'lasiz. Bu narsa ham ozgina oldin yetkirib qo'ysa katta sigir ko'ta. Mana navbatdagi sigirimiz qora sigir ishqozlarga, bu ham qora sigirdan. Bolasi ola, xunajin ekan. Bolasi xunajin. Bu ham dadil ekan bolasiz. Nechinchi bolasi? 4-chisi ekan. 4-chi bolasi. Chishi. Chishi 8-ta. Bosmagan. Yo'q, bir biyalagan ekan. Bir yalagan. Bolasi mana ko'rib turibsizlar, ularsidan yonida bolasi, 4-chi bolasi bir yalagan, hali bosmagan deyapti. Lekin 15 ta suti bor ekan. Suti ko'p, ha? Suti o'ta ham. Biroz ochilgan payt. Lekin eti osh kuchli ekan molni. Ko'rib turibsizlar, orqalari keng. Ko'rdi, belli no. Sigir ekan. Suti ko'pidan deganlarga, suti ko'pidan. Bolasi necha kunlik bo'libdi? Kindigi ham bor ekan. Lekin aka 5-chi kun bugun bolasi. Bola ham dadil berdi. Bola mana ko'rib turibsizlar, kindigi bor. Xohlasa suti endi ochilyapti endi. Ha? Aha. Endi ochilyapti. Süt köpüden. Köp savarmayın fakat. Yuvaşlayayım. Müşahakir. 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 Bola. Köp savarmayın. Oğulası törülesin. Şuna kaç kadı? Ha, törülü bir kılda çıkadı. Törülü sana bir kılda çıkadı. Süt çıkıp savarlayın. Azın yazın sabiri yaptız. Köp savarsın bu miydi? Yüz dışını körü asılların. Aynen hep hamı yukarı gördük. Benim için körün. Şıralı. Özü yavaş yavaş edin gencene. Şıralı sigir ekin. Hamı yok. Cahide. Malda ayıp yok. Ayıp yok. Ayıp topalmadı o yolu. Pulini buni ham yaqin qilib aytavering. Ozroq qilib. Nima aka, 16 million kam bor. Kam bor. 16 million so'm kam bor. Telefon qilib olasizlar. Kelishtirib beringlar, bolasi xunajin, bolasini ham to'g'risi. Bolasini zo'r aka. Inasiga o'xshagan yaxshi sigir bo'ladi, xolos. Sut ko'p bo'ladi. Zotga deganlarga olib bo'lsalaring yaxshi sigir chiqadi o'zlaringdan. Hol. Oyna odam vaqtiga nariz aka. Mali erki ayol, yosh bola katta umma odam. Tanlamaydi. Telefon qilib olasiz. Bo'ldi, ko'p so'rmang bo'ladi. Kelishtirib beriladi, telefon qilib olasiz. 16 million so'm kam bor. Uzalagan dastakli iloji bor, ha? Ha, ilojini qilamiz. Kelishinglar, kelishinglar, telefon qilib olasizlar. Telefon qilib olasizlar, kelishtirib beriladi. Olasiz ham. Qayerda ozgina ozgina. Voy, dadil aka. Naqsa yaxshi sigir chiqadi, yaxshi sigir. Mana oxirgi sigirimiz achdik, bolasi xonajiridan deganlarga sariq sigirdan, unaqa suti quyug'idan hisoblanadigan rangdan. Yonida bolasi dadil ekan uniki ham. Xunajin. Xunajin. Nechinchi bolasi? 2-chi. 2-chi yoshidan bo'lmi? Yoshidan deganlarga yoshidan sut qo'yib bo'lsa kerak lekin buni. Ularda sut qo'yi hisoblanadi. Ular ham shvet bilan bemalol bellashilsa kerak. Xudo xohlasa sut qo'yig'idan 2-chi bolasi. Kuragichi? Kuragi 6 ta. Kuragi 6 kurak. Kuragi 6 kurak. Bolasi lekin ola chiqibdi. Endi o'z tiniq rangida ekan janob. Shu istonga tortadigan rangda. Yoshidan deganlarga suti qancha buni? 8 litr farqiga tushyapti. 8 litr suti bor. Xolos, yoshidan deganlarga. Mana ko'rib turibsizlar, eng kichiroq bozor. Bozor bobi deganlarga. Bo'ldi, ko'p so'rmang. Xolos, yumshoqli ham shuqa? Ha, o'ta ham. Yumshoq. Mana yuz turishini ko'rib olsak, yelinni ko'rib turibsizlar, yelinlari oqidan tutalarini ham hozir yana yaxshilab ko'rsatibman. Uzun uzun ekan tutalari ham. Mana. Molda ham yo'q. Hamma yo'q joyda. Hamma yo'q joyda yoshidan deganlarga tekkiz mol ekan, to'g'risi chiroqli mol ekan. Uni ham pulini yaqin qilib aytavering. 11,5 million. Kam bor. 11,5 million baho aytildi. Telefon qilib olasizlar.
Xohlasa kelishtirib berlab olasiz ham. Chiroyli sigir bo'ladi. Ko'rib turasiz, oyoq qo'li uzun. Bu ham bolasi 5-6 kunlik bo'lsa kerak. Ha, 5-6 kunlik bolasi. Gindagi o'k ko'rib turasiz, endi quriyapti ekan. Telefon qilasizlar. Telefon qilasizlar, xohlasa 5-ta sigirni ma'lumotini qo'ldan ketib yetkazib o'tdik, ko'rib turasizlar. Uni ham yurishi dadil. Bolasi ham o'zi ham chiroyli ekan. Kelishtirib beriladi. Ichkariga kirib oldik, mollarni yurishtirishini ko'rsatib, hamayon so'rab o'tdik. Xudo xolasi qo'ldan kelgancha qiziqqanlarga telefon nomerini aytib qo'ying. 99li 760 50 50 50 50 aloqa qilasizlar, Telegramlar bor. Uzoq yaqinda yozsalaringiz ham javob beriladi. Telefon qilsangiz ham javob beriladi. Kam ko'z qolib ketgan bo'lsa, o'z egalari bilan telefonlashib gaplasha olasizlar. Xudo xolasi ma'lumotlarni yetkazib o'tdik. Telefon qilsangiz ham, Telegramni yozsalaringiz ham javob beriladi. Bizi qo'llab-quvvatlab turganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Shunaqa sigir haqida bilganlarga videoni podelsa qo'ysalaring yoki nomerlarda aytib olsalaring, Xudo xolasa yaxshi sigirlardan Xudo xolasa olib ketishuradi. Keyinroq ko'rib turganlarga doim bo'ladi sigirlar aloqa chiqarasizlar. Sigirlar ko'proq, shunaqa sigirlar ko'p bo'ladi. Endi menimcha qo'ldan kelgancha yetkazib o'tdik. Biz qo'limizdan kelgan shu endi yordam berish, so'rab berish deganlarga Xudo xolasa so'rab ma'lumotlar yetkazib o'tdik. Kamini Xudo xolasa telefonlashib egalar bilan gaplashasizlar, biz bilan emas. Biz Xudo xolasa ko'rsatib qo'limizdan kelgancha yetkazib o'tdik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.